Xalqimiz farovonligini yuksaltirish, turmush sharoitini yanada yaxshilash davlatimiz olg'a surayotgan ustuvor vazifalardan hisoblanadi. Shu bois hududlarda o'tkazilayotgan xalq bilan muloqot jarayonlari ularning muammolarini ijobiy hal etishda kutilgan natijalarni bermoqda. Ana shunday fuqarolar qabuli Bandixon tumanida ham tashkil etildi. Mavzu tafsilotlari haqida hozirgi lavhamizda so'z boradi. Yurtimizda barcha sohalarda amalga oshirilayotgan islohotlarning bosh maqsadi inson qadrini ulug'lash, uning qonuniy manfaatlarini himoyalashga qaratilgandir. Bu boradagi ishchil sa'y harakatlar esa xalqni rozi qilish, ularni ertangi kunga bo'lgan ishonchini mustahkamlashga xizmat qilmoqda. Shu maqsadda joylarda tashkil etilayotgan Bandixon tumani hokimining qabullarida odamlarni qiynayotgan masalalar atroflicha o'rganilib, ijobiy yechim topish choralari ko'rilmoqda. Bugun Bandixon tuman hokimi, 1 sektor rahbari Abdumalik Allamuradov boshchiligida hamda tuman tashkilot va idora rahbarlari ishtirokida tumanning Bektepa mahallasida joylashgan sobiq suv va meliorasiya kolleji binosida navbatdagi fuqarolar qabuli bo'lib o'tdi. Bugungi qabul davomida fuqarolar asosan uy-joy qurish va ta'mirlash, ichki yo'llarni toshlash, elektr energiya, ishga joylashish va boshqa masalalarda tuman hokimiga murojaat qilishdi. Shu kuni fuqarolardan 34 ta murojaat kelib tushgan bo'lsa, shundan 8 tasi joyida ijobiy hal etilib, qolgan 26 ta murojaatlarni belgilangan muddatda o'rganib hal etish yuzasidan tegishli tashkilot rahbarlariga tuman hokimi jiddiy topshiriqlar berdi hamda ijrosi nazoratga olindi. Bandixon tumanida Bandixon mahallasida yashayman. 4 yildan buyon mana shu elektr masalasi bo'yicha yechilmagan muhokamam bor edi. Hokimga murojaat qilgan edim, bugun qabul kuni ekan. Murojaat qilib kelgandim. Bitta stolda yordam qilib, bugun murojaatimni qabul qildi. Rahmat aytaman. Bir so'z bilan aytganda, fuqarolarning dardu tashvishlari bilan yashab, muammolarni joyiga borib o'rganish va unga yechim topish bugungi kundagi har bir rahbarning asosiy vazifasi hisoblanadi. Marat Yunusov, Dilshodbek Turdiyev, Zamin Online axborot tahliliy dasturi uchun Bandixondan tayyorlandi.